Ha Sadık. Ha Zafer aka. Nima deysan? Bir ikkini hem kelyaptilar. Ikki ot qaytayotgan tomonga ketyaptilar. Siz faqat o'zingiz tomonidan turib o'ylayapsiz. Siz men tomonidan ham o'ylab ko'ring. Shuni tushunasiz. Assalomu alaykum Gulyopa. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Iye. Qaray, yoki chiqsa, yolg'izman desa, sizga yaxshi qarasa, sizni sevsa, turmush qurish haqida o'ylab ko'rasiz. Alo? Nima bo'ldi, qani singiljon? Fitnamiz o'xshadimi? Suyunchini tayyorlab qo'yaver. Janjal boshlandi. Ertangi rejani ham esingdan chiqarmagin. Hamma ishni tez bo'lgani yaxshi. Go'zal yonishni boshladi. Akam esa olovni o'chirish harakatida. Keyin akam yonadi. Yaxshi. Go'zal olovni o'chira olmaydi. Hozircha hammasi yaxshi. Biz o'ylagandik. Singlim, yaxshi o'tiribsanmi? Qorning ham ochib ketgandir, a? Yo'q, ochmadi. Hozir ozgina sabr qil, ovqat ham tayyor bo'ladi. Aka. Labbay. Mana buningizni ota-onasi uyi yo'qmi deyman-a? Uyiga ham bormasa kerak-a? Nega unaqa deysan? Mana shu yer uni uyi-ku. Men rosa gapirdimmi? Yo'q, sen haqingda hech qanaqa yomon gap gapirgani yo'q. Ko'rsangiz-chi, bilaman-ku. Ketganimdan keyin rostsa gapirsa kerak-a. Yana niyati bizni urushtirish bo'lmasin. Yomonlasa ishonmang. Xo'p. Sen xavotir olma. Bilasanmi, sen haqingda u yomon fikrga bormayapti. Tuba. Sizni rostsa avrab opti-ya. Mayli, mayli. Singlim, olmasdan biror bir yangilik bormi? Yo'q. Hech qanaqa yangilik yo'q. Nima bo'lsa ham menga umuman qiziq emas. Shunaqa degan? Yoki siz biron bir gap eshitdingizmi? Men ham hech narsa eshitganim yo'q. Hali u qadrimga yetadi. Jamila uni qamatganidan keyin chet elga chiqib ketaman deganda. Sen Gulchehraning yoniga ketmoqchimisan? Albatta. Yoki haydayapsizmi? Usiz ham ketaman. Nega seni haydayman? Gulining uyida yashash sal g'alatiroq emasmi? Shunga so'ragandim xolos. Nimasi g'alati? Ularga og'irligim tushayotgani yo'q. Bilaman. Og'irliging tushmaydi. Lekin biz hozir ajrashganmizda. Nima? Gulchehra kenayim bilan yarashish niyatingiz yo'qmi? Hozir bu haqida o'ylayotganim yo'q. Ishlarim boshimdan oshib yotibdi. Lekin baribir qaytishingiz kerak. Qachongacha mana bu ayol bilan yashaysiz? U sizni tamom qiladi-ku. Tamom bo'lmayman. Singlim, xavotirlanmagin. Menga ozor bera olmaydi. Shu paytgacha nima qildi? Esingizdan chiqib qoldimi? Sen ham shu paytgacha Gulchehraga nima qilganding? A? O'zingni esingdan chiqib qoldimi? Endi bu boshqa masala. Ko'zini ochirmasding-ku? Ular judayam yaxshi ayol. Ularni bilardim yaxshiligini. Buni ham qanaqaligini bilmaysan-ku? Nuqul mana buningizni tarafini olasiz-a? Singlim, bo'l, qo'ygin. Boshqa mavzuda gaplashaylik. Xo'pmi? Ovqat ham tayyor bo'lib qolgandir. Qorni ochga o'xshaydi. Kim ekan u yigit? Bilmadim. Kelgan, surishtirgan, keyin yo'q bo'lib qolgan. Men uni tanidim. Arslonning odami. Aka, hali sizni Arslonning odamlari shu kuyga soldimi? Bu haqida keyinroq gaplashamiz. Doktor, o'zimga kelganimda albatta militsiyaga aytadi. Men yiqildim deb aytaman. Balki rostni aytarsiz. Bir atolasi o'sha odamlarni hammasidan qutulardingiz.
Advokat ukam, bizni peshonamizga sotqin deb yozib qo'yibmagan. Sen yer masalasida gapir. Afsuski, xabarlar yomon. Yerni Arslon olishga yaqin turibdi. Mayli olsin, ko'raylik, nima bo'lar ekan. Endi bu yog'iga Arslonni ishlatarkansiz-da. U o'tirib, qalb miyasini qotdi. Bir unga sabab bo'ladi. Aytgancha, sizni bu yerga bir ayol kishi olib kelibdi. Ha, to'g'ri. Rostdan ham shunaqa bo'ldi. Eslayman. Yiqilganimda qarshimda bir ayol turganda. Keyin adashmasam bugun ham kelganda. Doktorman deganda. Ha. Ravshan. Qisqasi o'sha ayolni topishim kerak. Qabul bo'limida ma'lumot qoldirgan bo'lish kerak. Kasalxona xarajatlarini to'langlar. İkrom, sen uyga borib menga boshqa kiyim olib kelgin. Xo'p. Nima chiqmoqchimisiz? Bugun emas, ertaga chiqamiz. Uzoq yotsang tura olmaydi deyishadi. Nima, dushmanlarimizga bayram qilib berishimiz kerakmi? Demak, aka bu ishni aniq Arslonboy qilgani? Qani. O'sha. Faqat o'zi chetda turibdi. Suvdan allaqachon quruq chiqqan. Ravshan, sendan yana bir narsani talab qilaman. Menga tuzoq qo'ygan u yigitlarni va ularni boshlig'ini yer tagidan bo'lmasin. Sug'urib kelasan. Xavotirlanmang. Albatta topamiz. Uni topishimiz kerak. Lekin uzoq kutolmayman. Qo'qlar singanda qanday azob berishini ular ham his qilishi kerak. Unda men uyga borib kiyimlaringizni olib kelaman. Mayli, bora qol. Xo'p. Qorning ham och qolgandir, singlim? Yo'q. Ona, ovqatam kelyapti. Qani? Ovqatam tayyor bo'ldi. Olinglar. Olin shirin. Qani, shirin. Ol singlim. Choydan quy. Quy shiringa. Ber choydan. Qani olinglar. Ol. Qani? Yo'q aka. Ol, ol sen. Ol o'rgin. Xo'p degin. Ol. Oling, Adil aka. Qani? Olinglar. Hozir. Aka. Labbay. To'g'risini aytsam, Gulchehra kenayim bilan bir-biringizga juda ham mossizlar. Hay, endi shuning uchun shuncha vaqt birga yashadik-da. Gulchehra opamni oldilariga qayting. Shunaqa deb o'ylaysanmi? Menimcha, Gulchehra kenoying nafratlanadi mendan. Yo'q, unaqa emas, yaxshi ko'radilar. Siz haqingizda gapirsam, yuzlari o'zgarib ketadi, tushunyapsizmi? To'g'ri, o'zlarini nafratlangandek ko'rsatishlari mumkin. Lekin ich-ichlaridan sevadilar. Hali ham sizni unutgani yo'q, aka. Aka, doim o'zingizga loyiq bo'lgan insonni oldida bo'lishingiz kerak. Nimaga tushunmayapsiz? Nega men bu yerga kelib yashamayapman? Chunki istamayman. Gulchehra opamni oldilarida esa o'zimni juda ham yaxshi his qilaman. Endi tez-tez oldingizga kelaman. Singlim, seni tushunib turibman. Jon kuyarligi uchun rahmat. Lekin meni ham o'zimni hayotimga yarasha qarashim bor. Ikkimiz ham yosh bola emasmiz. Hayotimiz o'zimizning qo'limizda. Nima qilsak ham o'zimiz javob beramiz. Mayli. Hayotimga aralashma demoqchisiz-da. Mayli aka, sizni tushundim. Oilamga aralashma demoqchisiz. Xo'p, aralashmayman. Singlim, sen noto'g'ri tushunyapsan. Men bularni to'g'ri ma'noda aytyapman. Aka, qanaqa ma'noda aytgan bo'lsangiz ham
Sizni tushundim. O'zi shunaqa bo'lar ekan. Ota-ona o'lgandan keyin qiz bola hech qayerga sig'mas ekan. Shirin. Sen oshirib yuboryapsan. Oshirmayapman. Sizni tushundim. Mayli aka, men tura qolay. Ey. Gulchehra keningni oldilariga boray. Ovqat nima bo'ladi? Qornim to'ydi. Mayli. Shirin. Shirin. Ey, shoshmagin. Shirin, shoshma. Marhamat. Boshqa hech narsa kerak emasmi? Yo'q. Rahmat qizim, boraver. Assalomu alaykum hojayim. Charchamayapsizmi? Zafar. Labbay. Bu o'ylar meni tamom qilyapti. O'zgarish bormi? Anu mahluq o'rnidan turdimi? Ha, palatada yotibdi. Qizim. Bugun ko'rgani bordimi? Ha, ko'rgani bordi. Lekin xavotirlanmang, yoniga kirgani yo'q. Yoniga kirmasa ham boribdi-ku. Hamayla. Qo'y. Yaxshilikni o'ylaylik. Qizim mohir doktor bo'lsa, xavotirlanib borgan bo'lishi mumkin. To'g'ri aytasiz. Ozgina yaqinroqdan gaplarni eshitdim. Ahvolni so'radi, keyin ketdi. Yodgorni oilasi haqida gapir. U ajrashgan ekan, xotini yo'q ekan. Nimaga ajrashadi? Bilmadim. Uylansa o'ladimi? Yoki nima? Kasal pasalmi? Bilmayman, unisini surishtirmadim. Unaqa marazlar mening chiroyli qizimni ko'rsa, fikrlari o'zgarib qolishi mumkin. Kim biladi, balki unaqa bo'lmas. Bu nima deganingiz? Yaxshi niyat qilaylik. Dushmaningiz sizga kuyov bo'lmaydi-ku. Bu gapni bir gapirding, boshqa gapirma. Bo'lmasa, tilingni sug'urib olaman. Hop. Hech qachon. Eshityapsanmi? Hech qachon. Men o'sha xudbin bilan qarindosh urug' bo'lmayman. Tushundim. Bu haqda o'ylaganlarni ham tinch qo'ymayman. Ular meni qizim orqali sindirishmoqchi bo'lishyapti. Siz xavotirlanmang. Hammasi nazoratim ostida. Ular umuman uchrashmaydi. Boyota, balki Yodgorni kasal holatdan foydalanib, uni hamma bizneslarni tortib olarmiz. Birovning biznesini menga kerakli joyi yo'q. O'zimni biznesim yetib ortadi. Lekin o'zimga tegishli bo'lgan o'sha yerni olaman. U sog'ayguncha yer meniki bo'ladi. To'g'ri. Ertaga yuristlar ishga tushadi. Yodgor. Tamam sen. Ha. Men g'olibman. Albatta siz g'olibsiz, Boyota. Yodgor. Singlim, shoshmagin, shoshma. Bo'ldi aka. Eshitgin? Bo'ldi. Hech xijolat bo'lmang. Ha, demak qorong'u tushadi. Tushunyapsanmi? Agar ketadigan bo'lsang, o'zim tashlab qo'yaman. Yo'q aka. Siz ovora bo'lmang. Men hozir ketaman. Ovora bo'lmang. Hammasi joyida. Singlim. Shirin. Akes to'g'ri aytyaptilar. Bugun uyda qolsangiz yaxshi bo'lardi. Ko'ryapsanmi? Sevaraxon, akamni oldilarda o'zingizni jam muloyim ko'rsatar ekansiz, a? Yo'g'ligingizda betga choparlik qilayotgandi. Shirin, men erimni o'ylayapman. Hozir ularga ham osonmas. Nima oson, nima yengilligini
Siz xalqmaysiz. Mayla, mayla, bas qilinglar, Sevara. Bo'pti, sen ichkariga kiraver. Bo'pti. Singlim. Tog'dek akamni bu qiz tamom qipti. Qanaqa odam edingiz? Sizga qarab achinib ketyapman. Mana bu ayol hademey sizning jigarlaringizdan ham ayirib yuboradi. Singlim, sen bizni bitta-bitta yagona singlimizsan. Bilasanmi, seni mana bu kaftimizda avaylab asrashimiz kerak. Afsuski, asrolmadingiz. Qo'ysang-chi. Bilasizmi, hayotim mana bunaqa bo'lganidan keyin akalarim uchun yashayotgandim. O'ylab qarasam, o'zim uchun yashashim kerak ekan. Chunki ular allaqachon o'zlari uchun yashashni boshlabdi. Shirin, boshingdan og'ir kunlarni o'tkazding. Shuning uchun nima deyotganingni o'zing ham tushunmayapsan. Yo'q aka. Hammasini bilib turibman. Siz ochiqchasiga hayotimga aralashma deyapsiz. Yo'q. Mayla. Singlim. Baxtli bo'linglar. Yaxshiyam sizlar bittamasizlar. Ikkinchi akam meni tushunmasa, birinchi akam bor-ku. Balki ular tushunar. Shirin. Mayla aka, sog' bo'ling. To'xta. Shirin. To'xtagin. Nimaga janjal ko'tarishmayapti? Go'zal, janjal ko'tar. Narsalarni sindirib tasha. Otib tasha bor narsalarni. Nimaga ovozlari chiqmayapti bularni? Alo. Nima bo'ldi, qani singiljon? Namiz o'xshadimi? Suyunchini tayyorlab qo'yaver. Janjal boshlandi. Ertangi rejani ham esingdan chiqarmagin. Hamma ishni tez bo'lgani yaxshi. Go'zal yonishni boshladi. Akam esa olovni o'chirish harakatida. Keyin akam yonadi. Yaxshi. Go'zal olovni o'chira olmaydi. Hozircha hammasi yaxshi. Biz o'ylagandik. Mayli, dugonajon, keyinroq telefon qilaman, xo'p? Mayli, xo'p. Ha, nima deysan? Siz yana nimalarni boshlab yuribsiz? Sen qizni ishing bo'lmasa. Opam aniq nimanidir boshlaganlar. Bir narsani unutma. Keling. Sen doim harakatda bo'l. Aha, tushundim. Sen qora ishlarim bilan shug'ullanasan. Shuning uchun hushyorroq bo'lishing kerak. Xo'p bo'ladi, hushyorman. Kerak bo'lsa, kechalar bilan uxlamayman. Odilni Sultonni kiygan bo'lsa, qimirlab qolishgandir. Bilmadim. Sobiq kuyovingiz bilan umuman ko'rishayotganim yo'q. O'zingiz qo'shiq bir quloqqa aytiladi, ikkinchisiga emas degandingiz-ku. U bilan ishlamagan dedim faqat, lekin ko'zdan qochirma. Quloqingni tashlab qo'y. Xo'p. Nima qilyapti, nima qo'yyapti, hammasidan xabardor bo'lishimiz kerak. Tushunarli. Odil aka yodgor haqida biladimi? Biladi. Ikkalasi ham biznes odami-ku. Ularning ustozi esa menman.
ikkalasi ham bir-birini xushlamaydi. Yodgorning ahvoli qalay? Yaxshi, xo'jayin. Kundan kunga ayiqdek kuchga to'layapti nomlar. Ertindan menimcha kasalxonadan ham chiqsa kerak. Chiqadi. Keyin harakat ko'tadi. Gül yapam hali uchrashmadi. Xavotirlanmang. Balki sen ko'zdan qochirgan dursan. Bu yoqdan xavotirlanmang. Kasalxonada hamma bizga ishlayapti bo'yata. Ko'zdan qochirgan bo'lishimiz umuman mumkin emas. Chiqishi bilan Yodgor bilan uchrashamiz. O'zim quloqimni cho'zib qo'yaman. Ha. Tinchgina dalanga borib bug'doyingni o'raverishing kerak. Nima qilasam bizni ishlarga aralashib deyman. Uchrashmasangiz yaxshi bo'lardi. Bekorga o'zingiz narsa bizni buzasiz. Istasangiz, uni yana bir marta yaxshilab adabini beraman. Bu safar kasalxonadan umuman chiqmaydigan qilib qo'yaman. Telefonni ko'tarmayaptimi? Yo'q, ko'tarmayapti. Orqasidan chiqishim kerak edi. Menimcha, bu ishingiz to'g'ri bo'lmasdi. Chunki Shirinni jahli chiqib turgandi. Siz to'g'ri ish qildingiz. Bilasanmi? U meni gapimni umuman noto'g'ri tushundi. Men umuman boshqa narsa demoqchi edim. To'g'ri, hayot bizniki. Men yaqining bo'lsa ham oilangga aralashishga hech kim haqqi yo'q-ku. Lekin bu gapni men aytganim yo'q. Singlim bo'lsa shunday tushundi. Men Shirinni yaqindan bildim. Bir olovlanib, keyin pastga tusharkan. Siqilmang, ko'rasiz. Hali telefon qilib, o'zi uzr so'raydi sizdan. Men yo'qligimda u bilan urushmaganmiding? Yo'q, nega urushaman? Boshim gerang, hammasiga aybdor men deb o'ylayapman. Agar o'zim bilan ovora bo'lmaganimda, singlim hayoti bunday bo'lmasdi. Odil aka, singlingizning hayoti o'ziniki. Siz ularni oilasida nima bo'layotganini qayerdan bilasiz? Hammasiga ana va olmos sababchi. Eh, olmos. O'sha singlimni hayotini tamom qildi. Mayli, kutaylikchi. Singlim o'ziga kelib qolar. Xavotirlanmang, o'ziga keladi. Mayli. Men dam olaman. Har zamonda dushmanlarga ham imkon berib turish kerak, Zafar. Balki düşmanlikni yig'ishtirib, do'stlikni taklif qilib qolishi mumkin. Taklif qilsa nima, do'stlashamizmi? Qulog'im tinch bo'lishi uchun do'stlashamiz. Menga biror yumushingiz bormi? Bo'lmasa, ishlarga qaray degandim. Bora qol. Xo'p. Bu ayol baxtsizligini alamini boshqalardan olishga urinyapti. Hamma joyini rasvo qiladi-ku. Uni bunga, buni esa unga.
bekorga gaplarni yetkazib nizo chiqaryapti. Undan ko'ra ketgani yaxshi. Chaqma chaqar ekan. Darrov uyg'ondingizmi? Cho'chib uyg'onib ketdim. Mazza qilib uxlayotganingizga bezovta qilgim kelmadi. Charchaganman-da. Yaxshi, unda ozgina gaplashib o'tiramiz. Ishlaringiz yaxshimi? Gulchehranida dast sizga bosim o'tkazmayaptimi? Yo'q. Hozir nimagadir jim bo'lib qolgan. O'zini ham yetarli muammolari bor deb eshitdim. Odil aka, menda ham muammo bor. Qanaqa muammo? Yordam berasizmi? Sevara, hozir pulim yo'q. Men sizdan pul so'ramayapman. Hamkor kerak. Qancha joylarga e'lon berdik, reklama qildik. Lekin birorta bir pichoq ilinadigan hamkor topilmayapti. Unda bankrotligingni tan ol. Yo'q. Sizda erim bor ekan. Nega men bankrot bo'laman? Siz menga hamkor topib berasiz. Mayli, o'ylab ko'raman. Agar topilmasa, yopiladi. Tushundingmi? Sotib olamiz. Kelishdikmi? Sotiladi deb. Atilab shunaqa qilmaysizmi? Balkim shunaqa qilarman. Hayyo'g'e, Sevara. Qala ahmoq bo'lganim yo'q. Ha, seni uyda olib o'tirib bo'lmaydi-ku. Meni bir narsa qilib qo'ysang kerak, to'g'rimi? Mana, oxiri tan oldingiz. Odil aka, yuring, endi yotib uxlaylik. Ertalab turishimiz kerak vaqtliroq. Mayli. Shunaqa qilaylik. Yuring. Voy voy. Biram nazza qilib dam olmanki. Xudoga shukr. Voy, assalomu alaykum ayjon. Voy, hozir ro'molim olib chiqaman. Shoshmang. Ro'mol shart emas. Boshqa salom qilmang. Bo'ptimi? Bo'ldi. Salomlaringizdan to'ydik. Umuman to'ymasam kerak deb o'ylagandim. Rahmat kattakon. Xo'p bo'ladi oyijon, siz nima desiz shu bo'ladi. Tashqari sovuq bo'lsa ham, bag'rimiz qaynoq. Bugun kayfiyatim biram zo'ri. Mazza. Bugun sexlarimdan, anu yangi ochilgan fabrikamdan xabar olaman. Hammasini birma-bir tekshiraman. To'g'risini aytsam, men ham sizga o'xshagim keladi. Juda ham kuchli ayolsiz. Siz ham doim kuchli bo'ling. Kimsan Nafisani kelini lallayib yurmasligi kerak. Xo'pmi? Dingillab turing. Qadamingizdan o't chaqnasin. Bildingizmi? Ha, oyijon, bildim. Kuchli ayolni hech kim yenga olmaydi. Chunki u g'ibatga quloq solmaydi. Mang'ir-mang'ir qilib miyani egovlamaydi. Ba'zi ayollar bor. Turgan bitgani negativ. Hamma narsadan yomonlik qidirishadi. To'g'ri. Hech nima yoqmaydi ularga. Havo issiq bo'lsa, namuncha issiq deydi. Sovuq bo'lsa, namuncha sovuq deydi. Hamma narsadan yomonlik qidiradi. To'g'ri aytasiz, oyijon. Eng yomon narsa nima bilasizmi? Shu dedi bo'ladi. Qo'lidan hech nima kelmaydigan g'ibatchilar yig'ilib olib, g'ibat qilishni bilishadi. Kuchli ayol esa g'ibat qilishga ham, unga quloq solishga ham vaqti bo'lmaydi. Shuni esingizdan chiqarmang. Doim gavdasini tik tutib turadi. Birovga yomonlik ham qilmaydi. Birov bilan ishi ham bo'lmaydi.
har narsaga burnini suqavermaydi. Ayrimlar palonchini tekshirish kerak, nimaga bunaqa boyib ketdi deyishadi. Lekin hammasini negizida mehnat turibdi. O'zim oy jonim, juda ham yaxshi insonsiz-da. Shu yursam etelarimdan motivatsiya to'kiladi. Endi hamma motivatsiyalarni o'zim terib olaman. Bir maza qilib kelamiz choy ichamiz. Albatta oyijon. Qani yuring, ketdik. Ana ularga baribir. Hali beri turmaydilar. Nimaga telefoningni o'chirasan singlim? Gulini yonida bo'lganda ishqilib. Ey xudo, qayerlarda yurgan ekan bu qiz? Uf. Yaxshilab uylarga qarab o'tiring, xo'pmi? Xo'p. Muammo chiqsa menga aytasiz, xo'pmi? Xo'p oyijon. Kecha eriz bilan qovoq tumshuq qilib o'tirgandingiz. Bugun hal qilib oling, bo'ptimi? Xo'p oyijon. Er xotin urushi doka ro'mol qurishi bo'ladi. Mayli, men ketdim. Yaxshi boring oyijon. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Voy oyijon, ketyapsizmi? Ketyapman. Senlarni o'rningdan turishingni kutib o'tirishim kerakmidi? Birga choy ichardik. Undan ko'ra abet qilardik degin. Shunaqa ham qiz bo'ladimi? Mayli, kayfiyatimni tushirding. Bor, yuzingni yaxshilab yuvib chiq birinchi. Oyijon, yaxshi boring. Ehtiyot bo'ling. Qizim, yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Sendan bitta iltimosim bor edi. Qanaqa? Ko'chaga birga chiqib kelaylik. Juda ham zarur ishim bor edi. Kamol akam bilan ko'rishib gaplashib olmasam bo'lmaydi. Shuni nimaga oyijon oldida aytmading? Menga indamaydilar. Sen ruxsat so'rashing kerak. O'zi so'rashing ham shart emas. Chunki ishdan kelgunlaricha biz kelamiz. Yo'q, men so'ramayman. Men so'ramasdan ko'chaga chiqa olmayman, o'zing bilasan. Unda telefon qilib so'ra.
O'zing so'ra, men so'ra olmayman. Iltimos, go'zal yo'q demagin. Yo'q. Bu go'zalni bir amallab ko'chaga olib chiqishim kerak. Rejani amalga oshirish kerak. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ishlaringiz yaxshimi? Jiyanlarim, hammalari yaxshimi? Meni yo'qlamaydi deb xafa bo'layotgandirsiz, ha? Xafa bo'lmang, aka. Bu yerda hayot biroz chalkashib ketgan. Iziga solishim kerak. Aka, Shirin sizni yoningizga borishi mumkin. Agar borsa, iltimos menga xabar bering. Sababini esa o'zi aytadi. Mayli aka, sog' bo'ling. Alo. Assalomu alaykum Odil aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Erta tongdan nima gaping bor, Shuhrat? Odil aka, ana u mashinik Zafar Arslonning yonida tulkilik yurgan ekan. Mayli, bilganini qilaversin. Sotsin, sotilsin. Nima qilsa ham o'zi biladi. Zavoddagi ishchilar yaxshi. Elektrdan birikta muammo chiqqan ekan. Bugun hammasini tezda hal qilib qo'ydim aka. Barakalla Shuhrat. Aka, zavodga kelmaganingizga mancha bo'ldi. Qachon kelasiz? Kelmasangiz bo'lmaydi. Sulton bormadimi? Siz o'rningiz boshqada aka. Sulton boshqa, siz boshqa. Har xil gap so'zlar ko'paygan. Shunga o'zingiz bir kelib ketsangiz, o'sha gap so'zlar bartaraf bo'lardi-da. Shunaqa degin. Ha bo'pti, boraman. Xavotir olma. Bugun erta vaqt topib, albatta boraman. Qaytgancha. Sulton kelsa, birgalashib zavodni hamma joyini aylaninglar. Xo'pmi? Kamchiliklar bo'lsa, menga darrov xabar beringlar. Xavotir olmang, hammasi joyida bo'ladi. Hammasini hal qilamiz. Xo'p, senga ishonaman. Laylo, o'sha odamni unut. Seni tamom qiladi. Hech qanaqasiga unuta olmayman. Nomimga atir ishlab chiqaradigan odamni qanday qilib unutaman? Bolalaringiz sizdan voz kechgani yo'q. Istagan paytlari kelib ko'rishlari mumkin yoki o'zingiz borib ko'rishingiz mumkin. Siz kalta yegan kuni o'sha yerdan o'tib ketayotgan ekan. Kecha kelgan ham xuddi o'sha ayol. Eshitaman, qaysi singiljon? Zari, ish qilib bugungisiga o'xshasin-da. O'xshaydi. Ammo o'xshaydi. Akamni chaqirib qo'ydingmi?